Mana chorxos ishqibozlari mana xudo xolisi. Sigirimizni mana birinchi klientimizga sotdik. Barakasini bersin. Birinchi mana telefon qilgan. Xolimiz kel mana baraka bo'ldi. 23 million. Tur. 23 million. Sizga baraka bo'ldi. Aka moldan baraka toping. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, mana biz obunachi deb bir og'iz iltimosimizga Odil aka qo'yib berdi. Mana birinchi so'ragan odamimiz. Rahmat, katta so'roq. Kam bo'lmaydi. Sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum.